Yosh-yosh bolalarni qarang. Yosh-yosh bolalar ot ichiga yuradi. Bormi? Yetarman borganingda. Ko'p kishi otni kuchaytirmang, qarang, tepaga kutadi. Sen? Ha, qarab turadi-da u. Ko'tarilgandan keyin qo'shiladi yana. Bekor dedi-ku, bekor tortyapti. Bu marta chuqurga-da, o't ham chiqolmay, otni rasmini chiqaradi. O dekor qildi, dekor. Sherzodbek, Sherzodbek, Dilshodbek bu yoqqa kelgan. Qani o'zi? Otlar qani? Ha, endi bo'ladi. So'rakapmi? Ali. O'sha gelib borib qo'yib o'lim akani o'g'ida. Shu boramiz o'zini so'mka qo'yadi. Молодец, ина вайкнер пулиша hisobga бигирем. Қанта бизан Зиядулло. Молодец, Отарак раис асби боли кардаги қати. Қанта бизан. G'ulom chavandoz Ayshaxon як marta. Ya murda. Ağam. Şu Bakın. Tamam kanal. Kanda pato? No, yana kamroq. Katta kanal masa. Takana qara. Ne odamlardan böyle. Ne dediniz ha? Jiyan. Ha? Minus minglik da? 40 minglik bo'lsa bunga. Ko'tini gapirdi. Ya ya ya. Сосед хес, сосед хес. Ko'pdilar. Kimda tushdi bu endi? Chanchi. Ha, sasayız gerekli. Aa! Og'ziga kirib boraman. Bir chaqa. Qani? Ha. Uradi, hey, nariroq ketasan keyin.